Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuimiz sut emizuvchilarning xilma-xilligi, tuxum qo'yuvchilar, xaltalilar, yo'ldoshliklar. Keling aziz o'quvchilar, bugungi darsimizni boshlashdan oldin o'tilgan mavzuni mustahkamlab olamiz. Ya'ni mustahkamlashda non-anaviy usuldan foydalanamiz. Bu usulimiz o'z-o'zini baholash usulidir. Men savollarni o'qiyman, siz javoblarni daftaringizga yozib olasiz va ballar yordamida belgilab olasiz. Ballarimiz, ya'ni savollarning oddiy va murakkabligiga qarab belgilangan. Demak, boshladik. Sut emizuvchilarning terisi nima bilan qoplangan? Barakalla. Demak, jun bilan qoplangan. Siz 3 balni qo'lga kiritdingiz. Ikkinchi savolimiz. Sut emizuvchilarning ko'krak umurtqasi nechta umurtqadan iborat? Barakalla. Ko'krakda 12-15 ta umurtqadan iborat. Siz 5 balni qo'lga kiritdingiz. 3-chi savolimiz. Sut emizuvchilarning yuragi nechta bo'lmadan tuzilgan? Barakalla. Demak, 2 ta qorincha 2 ta bo'lmadan tuzilgan. Demak, siz 2 balni qo'lga kiritdingiz. 4-chi savolimiz. Sichqonlar yiliga necha marta bolalaydi? Barakalla. 5tadan 8 marta bolalaydi. Demak, siz 2 balni qo'lga kiritdingiz. Shoxli mollar yiliga necha marta bolalaydi? Barakalla. 1 marta bolalaydi. Demak, siz 3 balni qo'lga kiritdingiz. Sut emizuvchilar bolalarini nima bilan boqadi? Barakalla. Demak, bolasini sut bilan boqadi. Siz 3 balni qo'lga kiritdingiz. 7-chi savolimiz. Sut emizuvchilar sutining tarkibida qanday moddalardan iborat? Barakalla. Suv, yog'lar, mineral tuzlar, uglevodlar, oqsillardan iborat. Demak, siz 3 balni qo'lga kiritdingiz. 8-chi savolimiz. Qadimgi yirtqich tishli kaltakesaklar necha ming yil ilgari yashagan? Barakalla. Bundan 200-300 ming yil ilgari yashagan. Siz 5 balni qo'lga kiritdingiz. Demak, baholash mezoni bilan tanishib olamiz. Agar siz 23 baldan 21 balgacha yetgan bo'lsangiz, 5 baho. 20 baldan 18 balgacha topgan bo'lsangiz, 4 baho. 17 baldan 10 balgacha to'plagan bo'lsangiz, 3 baho. Darsimiz rejasi bilan tanishib olamiz. Demak, darsimizning rejasi tuxum qo'yuvchilar, xaltalilar, yo'ldoshliklar. Tuxum qo'yuvchilar, ya'ni kloakalilar bo'lib, tirik bola tug'masdan tuxum qo'yib ko'payadi. Bularning tanasi jun va qillar bilan qoplangan. Bosh miyasi sodda tuzilgan. Sut bezlari rivojlangan bo'lib, lekin so'rg'ichlari rivojlanmagan. Tanasining temperaturasi 26 gradusdan 36 gradusgacha bo'ladi.
Tuxum qo'yuvchilarimizga yekirna va o'rdakburun kiradi. Bular faqat Avstraliyada yashaydi. O'rdakburun va yekirna Avstraliya qit'asi yaqinidagi orollarda tarqalgan. O'rdakburun o'rdaknikiga o'xshash keng va uzun mug'uz tumshuqchadan iborat. Oyog'ining barmoqlarida suzgich pardalari bilan qoplangan. Ular orollar atrofidagi o'zlariga inlar qazib olib, o'sha inlarda yashaydi. Bularning tanasining ostida sut bezlari sizib oqib turadi. O'sha sut bezlarini bolalari yalab oziqlanadi. O'rdak burunlar tuxum qo'yib, uni bosib yotadi. Lekin tuxumdan chiqqan bolalarini sut bilan boqadi. Qiziqarli ma'lumotimiz. O'rdakburunning tanasining uzunligi 30-45 santimetrgacha bo'ladi. Dumi 10-15 santimetr. Boshining uchida teri bilan qoplangan yassi mug'uz tumshug'i bo'ladi. Suvga sho'ng'iganda ko'zi va quloq teshigi teri burmalari yopiladi. Yekirna. Yekirnaning tanasi tuzilishi tipratikanga o'xshash bo'ladi. Tanasini uzun qillar bilan qoplangan. Urg'ochisi bitta tuxum qo'yib, tuxumini qorin xaltachasida olib yuradi. Xaltalilar. Xaltalilarimizga kengurular, koalalar, xaltali sichqonlar kiradi. Kenguru yerdagi hayvonlarning eng g'aroyibi va qadimiysi hisoblanadi. 100 ming yillar ilgari yerda kenguruni otga tenglashtirishgan turi yashagan. Masalan, bo'yi 2 metrga yetadigan kenguruning bolasi 3 santimetr bo'lib tug'iladi. Terisiz, ko'zi yumuq holatda tug'iladi. Chunki xaltalilarning bachadoni yaxshi rivojlanmaganligi sababli bolasini qornida olib yuradi. Kenguruning bolasi xaltasiga tushayotganda bosh qismi bilan qorniga sakraydi. Qornida aylanadi. Bosh qismini xaltadan chiqaradi. Xaltadan chiqargan holatdagi kenguruning bolasining tuzilishi. Tanasining uzunligi 30 santimetrdan 160 santimetrgacha bo'ladi. Dumi esa 30 santimetrdan 110 santimetrgacha bo'ladi. Vazni 2 kilogramdan 70 kilogramgacha yetishi mumkin. Kengurular Avstraliya, Yangi Gvineya orollarida tarqalgan. Kengurularning orqa oyoqlari kuchli rivojlangan. Shuning uchun ham kengurular orqa oyoqlari bilan sakrab yuradi. Oldingi oyoqlarini esa ozuqani topishda, ozuqani terishda foydalanadi. Koala. Koala tanasining uzunligi 60-82 santimetrga yetadi. Koalaning vazni 16 kilogram bo'ladi. Tanasining tuzilishi qalin jun bilan qoplangan. Junining rangi kulrang bo'ladi. Xaltasi yaxshi rivojlangan va orqa tomonida ochiladi. Koala daraxtda yashashga moslashgan hayvondir. Xaltalilarimizga xaltali koala hamda
xaltali sichqonlar kiradi. Rasmga e'tibor bilan qarang. Xaltali sichqonning bolasi xaltasida 8 tasi joylashadi. Koalaniki esa bittadan joylashadi. Yo'ldoshliklar. Yo'ldoshliklar, ya'ni xaltaliklar tuxum qo'yuvchilarga nisbatan murakkab tuzilgan. Ularning homilasi urg'ochi bachadonida rivojlanadi. Bularga sut emizuvchilarning bir qancha turi kiradi. Yo'ldoshliklar mayda sichqonlardan tortib toy va yirik fillargacha bo'lgan xilma-xil sut emizuvchilarni o'z ichiga oladi. Keling aziz o'quvchilar, ya'ni biz bugungi mavzuni mustahkamlash uchun Singwin metodidan foydalanamiz. Singwin so'zi fransuzcha so'zdan olingan bo'lib, 5 ta misra degan ma'noni anglatadi. Birinchisi so'z. Biz bitta hayvon misolida o'rganib chiqamiz. Birinchi, o'rdak burun. O'rdak burunning sifatini aniqlaymiz. O'rdak burunning sifati qanaqa? Junli, tumshug'i keng. Uchinchisi, felini aniqlab olamiz. Tuxum bilan ko'payadi, yaxshi suzadi, sudralib yuruvchilarga o'xshaydi. To'rtinchisi, aniq tushunchaga ega bo'lib olamiz. O'rdak burun sut emizuvchilarning eng sodda tuzilgan vakili. 5-chisi, ma'nodosh so'zlar. O'rdak burun noyob qadimgi hayvon hisoblanadi. Demak, bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Mavzuyimizni mustahkamlash uchun topshiriqlarni yozib oling. 177-chi betdan 179-chi betlardagi 53-chi mavzuni o'qing. Mavzu yakunida berilgan testlarni yeching. Singwin usulda kenguruni tavsiflab daftaringizga yozib oling va biologiya ustozingizga jo'nating. Xayr, salomat bo'ling. Zo'r bilar. Kichik ekranning katta muammosi. Bu o'yinning nomi futbol. Biz seni bilan har dam olish kunida o'ynaymiz. Bol qanday urilishini ko'rsat. Oh, bu juda qiziq. Bu yerda eng asosiysi, to'pni qayerga urishingda, trenerimiz oldini o'ylab, keyin ur deydi. Sizlarni zerbi bol o'ynashni o'rgatish kerak. Sizlarga aniq yoqadi. Anavi ikki daraxt snorfi bulatlar uchun bo'ladi. Men ularni oldindan tayyorlab qo'yaman. Kemani zaptrongi truni uchun bo'ladi. Hozir olib kelaman. Juda qiziq. Yana biror narsa kerak emasmi? Yana shunday kaptok kerak bo'ladi. Yana futbol kaptogimni olish mumkin. Borib qolganlarni chaqirib kelaman. Ushlay, Intella. Istasang boshqa videolarni ko'rishing mumkin. Rahmat, Carmen. Intella, zerbe bol uchun tayyorgarlik ko'rish kerak. Bizga yordam berasanmi? Hozir. Albatta, faqat mana bu videoni oxirigacha ko'rib oling. Nimani ko'ryapsan? Boshida futbolli video bo'ldi, keyin boshqa sport turlari bo'lgan videolar boshlanib ketdi. Endi bo'lsa bu odam nimanidir yeyapti. Bu yangi ovqatlar reklamasi. Voy, unda mana bu tugmachani bossak, boshqa video boshlanadi. Nega hamma kulyapti? Bilmasam, ke bo'lmasam boshqasiga bosamiz. Bu yerda nega hamma xomush? Bilmadim. Keling, boshqasini ko'ramiz. Fu, bu nimasi? Bu maxluqning nomi zombi. Bu esa kiyim-kechak reklamasi. Nega hamma baqiryapti? Yana shunday qattiqki? Bilmadim, keyingisiga bosaman. Bolalar, sen meni kaptogi zarbi bolga qolibdek tusharkan.
Nima bo'ldi? Juda ham ko'p axborot va ma'lumotlar, charchadim. U yerda hamma baqirishdi, keyin yig'lashdi. Undan keyin ko'lishdi, juda ham hayajonli. Ular videoroliklarni rosa tomosha qilishibdi. Intella, hammasi joydami? Videolar borgan sari yomonlashib, baland ovozda va qo'rqinchli bo'lib boraverdi. Men esa ularni to'xtata olmadim. Qanday dahshat! Nimadir sodir bo'layotganini tushunmaganingda aqldan ozasan. Agarda hamma tugmachalarga ketma-ket bosilaversa, natijada yomon yoki qo'rqinchli narsalarni ko'rish mumkin. Bunday holatda kattalarga murojaat qilib yordam so'rash kerak. Ota-onam oldiga borib, bunday videolar boshqa chiqib qolmasligi uchun bu kanalni to'sib qo'yishini so'rayman. Internet qiziq-ku, faqat oldin har doim o'ylash kerak nimani bosayotganingni, bo'lmasa nima sodir bo'lishini bilmay qolasan. Ha, oldin o'ylab, keyin bos. Xuddi futboldagidek. Mayli, ketdik zarbi bol o'ynashga. Intella, sen dindirflaf bo'lasan, signal sen esa rumbilyator. Ha, ketdik. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun men Hamidova Zaynura Ramazonovna siz bilan fizika darsini davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, o'tilgan mavzularni takrorlab, berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida bajarib turibsizmi? Barakalla. Unda daftar kitob ruchkalarimizni olib, bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz bobni takrorlashga doir topshiriqlar, ya'ni nazorat ishi. Biz siz bilan impuls, kuch impulsi, jism impulsi, impulsning saqlanish qonuni hamda reaktiv harakatga doir ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ana endi shunga doir sizning bilimingizni tekshirib ko'ramiz. Topshiriqlarimiz ikkita variantdan iborat bo'lib, birinchi variantni namuna tarzida ishlab ko'rsataman, ikkinchi variantni mustaqil o'zingiz bajarasiz. Demak, tayyormizmi aziz o'quvchilar? Boshladik. Birinchi topshirig'imiz tezligi 30 metr sekund bo'lgan velosiped va avtomashinaning impulslarini toping. Velosipedning massasi 100 kg, haydovchi bilan birgalikda avtomashinaning massasi esa 2400 kg teng. Aziz o'quvchilar, masala sharti sizga tushunarli bo'ldimi? Barakalla. Demak, masalani ishlashdan oldin biz masalani o'qib, yaxshi tushunib olishimiz lozim. Gap nima haqida ketgan? Qaysi harakat, qaysi hodisa, qaysi formula haqida borayotganini bilib olishimiz lozim. Va undan so'ng masalaning chizmasini ko'z oldimizga keltirib, albatta uni chizishimiz lozim. Demak, birinchi qiladigan ishimiz berilishini yozish. Berilgan tezlik barobar 30 metr taqsim sekundga teng. Demak, tezlikni V harfi bilan belgilaymiz. Massa, velosipedning massasi 100 kg teng. Avtomashinaning massasi esa 2400 kg teng. Topishimiz lozim velosipedning impulsini hamda avtomobilning impulsini. Demak, biz impulsni P harfi bilan belgilaymiz. Ana endi formulasi. Jism impulsning formulasi quyidagicha, ya'ni P barobar M ko'paytirilgan V. Bu yerda M massa, V esa tezlik. Biz velosiped uchun alohida PV barobar MV ko'paytirilgan V, ya'ni velosipedning massasini uning tezligiga ko'paytiramiz. Avtomashina uchun PA barobar MA ko'paytirilgan V. Demak, formulamizdan ko'rinib turibdiki, berilgan kattaliklarning son qiymatlari bor. Ana endi yechishga o'tamiz. PV, ya'ni velosipedning impulsi barobar 100 kg ko'paytiramiz 30 metr taqsim sekundga. Barobar natijamiz qancha bo'ladi aziz o'quvchilar? Barakalla, 3000 kg ko'paytirilgan metr taqsim sekundga teng bo'ladi. PA barobar 2400 kg ko'paytiramiz 30 metr taqsim sekundga. Barobar 72000 kg ko'paytirilgan metr taqsim sekundga teng bo'ladi. Demak, javob velosipedning impulsi 3000 kg ko'paytirilgan metr taqsim sekundga teng.
Avtomashinaning impulsi esa 72 ming kilogram ko'paytirilgan metr taqsim sekundiga teng. Aziz o'quvchilar, masala sizga tushunarli bo'ldimi? Barakalla. Demak, daftarimizga yozib borishni unutmaymiz. Keyingi topshirig'imiz tayanchga osilgan jismga bog'langan ip pastga qarab 4 sekund davomida 10 newton kuch ta'sirida tortib turildi. Jismga ta'sir etgan kuch impulsini toping. Demak, masala shartidan ko'rinib turibdiki, gap jism kuch impulsi haqida bormoqda. Chizmasini chizib olamiz. Demak, tayanchga osilgan yuk 4 sekund davomida 10 newton kuch bilan tortildi. Demak, biz kuch impulsini topishimiz lozim. Berilganlarni yozib olamiz. Demak, T barobar 4 sekundga teng, F barobar 10 newton topishimiz kerak kuch impulsini. Kuch impulsini I harfi bilan belgilaymiz. Formulasi kuch impulsining formulasi I barobar F ko'paytirilgan T ga teng. Bu yerda F kuch, T esa vaqt. Formuladan foydalanib, berilganlarning son qiymatini joyiga qo'yamiz. Yechish, demak I barobar 10 newton ko'paytirilgan 4 sekund barobar 40 newton ko'paytirilgan sekundga teng. Javob kuch impulsi 40 newton ko'paytirilgan sekundga teng. Masala tushunarli bo'ldimi aziz o'quvchilar? Barakalla. Keyingi topshirig'imiz. Aziz o'quvchilar, masalalarni daftarimizga yozib borishni unutmang. Sohilda tinch turgan qayiqdan massasi 60 kg bo'lgan odam 5 metr taqsim sekund tezlik bilan sakraganda qayiq 0.2 metr taqsim sekund tezlik olgan bo'lsa, qayiqning massasini toping. Demak, masala shartidan ko'rinib turibdiki, masalamiz impulsning saqlanish qonuniga doir. Impulsning saqlanish qonuniga doir biz bir nechta masalalarni ishlagan edik. Aziz o'quvchilar, masalaning chizmasini chizib olamiz. Demak, qayiq sohilda tinch turibdi. Bola qayiqda turgan vaqtda, demak, bola 5 metr sekund tezlik bilan qayiqdan sakradi. Bolaning massasi berilgan 60 kg'ga teng. Bola qayiqdan sakragandan so'ng reaktiv harakat qonuni bu yerda qo'llaniladi. Ya'ni jismning bir qismi undan qandaydir tezlik bilan ajralganda, jism unga qarama-qarshi yo'nalishda tezlik oladi. Ya'ni bu yerda qayiq 0.2 metr taqsim sekundda tezlik oldi va unga qarama-qarshi yo'nalishda harakatga keldi. Biz topishimiz lozim qayiqning massasini. Masala tushunarli bo'ldimi aziz o'quvchilar? Demak, ishlashni boshlaymiz. Berilgan bolaning massasi 60 kg'ga teng. Bolaning tezligi VB deb belgiladik. 5 metr taqsim sekundga teng. Qayiqning olgan tezligini VQ shtrih bilan belgiladik. 0.2 metr taqsim sekundga teng. Topishimiz lozim qayiqning massasini. Buni biz MQ deb belgiladik. Formulasi impulsning saqlanish qonuni formulasidan foydalanib, bolaning massasini MB deb belgilaganmiz. Ko'paytiramiz. Bolaning tezligiga VB deb belgilaganmiz. Qo'shamiz. Qayiqning massasini MQ deb belgilaganmiz. Ko'paytiramiz. Qayiqning tezligiga, ya'ni VQ ga barobar. Xuddi shunday bolaning keyingi massa va tezliklarining ko'paytmasini qayiqning massa va tezligining keyingi tezligiga ko'paytirib olamiz. Biz bilamizki, qayiq tinch turgan edi. Ya'ni VQ barobar 0 ga teng edi. Bola qayiqdan sakragandan so'ng u tinch turdi, ya'ni uning tezligi 0 ga teng. VB shtrihimiz ham 0 ga teng. Demak, 0 ni har qanday songa ko'paytirsak, 0 bo'ladi. Biz formulaning mana bu qismini MQ va VQ ni 0 ga tenglashtirib olamiz. MB va VB shtrihlarini ham 0 ga tenglashtirib olamiz. Natijada MB ko'paytirilgan VB barobar MQ ko'paytirilgan V qayiq shtrihga teng bo'ladi. Demak, bu yerda biz qayiqning massasini hisoblay olamiz. Qayiqning massasi barobar bo'ladi bolaning massasini uning tezligiga ko'paytiramiz va bo'lamiz qayiqning olgan tezligiga. Demak, yechishni boshladik. Qayiqning massasini topish uchun berilgan kattaliklarning son qiymatini formulaga qo'yamiz. 60 kg ko'paytirilgan 5 metr taqsim sekund bo'lu 0.2 metr taqsim sekund.
barobar 300 kilogram bo'lu 0.2 barobar 1500 kilogramga teng. Javob: qayiqning massasi 1500 kilogramga teng. Aziz o'quvchilar, buni biz qisqartirib 1.5 tonnaga teng deb olsak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, biz bilamizki, jism impulsi bu vektor kattalik. Shuning uchun ham tezlik bilan ishlagan vaqtimizda albatta vektorga e'tibor berishimiz kerak, ya'ni yo'nalishiga e'tibor berishimiz lozim. Biz hozir massani topganimiz uchun unga e'tibor bermadik. Masala sizga tushunarli bo'ldimi aziz o'quvchilar? Barakalla. Keyingi topshirig'imiz. 4-chi topshiriq. Massasi 0.4 kg bo'lgan topga 0.1 sekund davomida zarb berilganda u 20 metr taqsim sekund tezlik oldi. Top qanday kuch bilan tepilgan? E'tibor bergan bo'lsangiz, topni kuch bilan tepganda u tezlik oladi, ya'ni harakatga keladi. Biz mana shu kuchni topishimiz lozim. Buyurdik. Jism impulsi hamda kuch impulsiga qaraymiz. Demak, berilgan shartini yozamiz. Berilgan V barobar 20 metr taqsim sekundga teng, M barobar 0.4 kilogramga teng, T barobar 0.1 sekund topishimiz lozim. F, ya'ni kuchni. Formulamiz. Demak, jism impulsi formulasidan foydalanamiz. P barobar M ko'paytirilgan V. Demak, bu formulani biz birinchi formula deb belgilab oldik. İkinci formula. Demek bizga kuch kerak. Kuchni qaysi formuladan qidiramiz? Barakalla. Demek kuch impuls formulasidan. Kuch impuls formulamiz I barobar F ko'paytirilgan T ga teng. Bu formulani esa ikinci formula deb belgilab oldik. Ana endi biz ikinci formulani birinci formulaga tenglashtiramiz. Natijada F ko'paytirilgan T teng bo'ladi M ko'paytirilgan V ga. Bu yerdan biz F ni topsak bo'ladi. Demek F'ni topsak, M ko'paytirilgan V bo'lu T bo'ladi. Ushbu formulani 3-chi formula deb belgiladik. Bu formulamiz ishchi formulamiz hisoblanadi. Demek biz shundan foydalanamiz. Yechish F barobar 0.4 kg ko'paytiramiz 20 metr taqsim sekund bo'lamiz 0.1 sekundga. Barobar 8 kg metr taqsim sekundni bo'lamiz 0.1 sekundga. Barobar 8 Newton'ga teng bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bu yerda Newton qanday? Bu birlik qanday chiqib keladi bu yerda? Demek kilogram ko'paytirilgan metr taqsim sekund bo'lu yana sekund. Sekund sekund bilan ko'paytirilganda sekund kvadratga teng bo'ladi va kilogram ko'paytirilgan metr taqsim sekund kvadrat bu Newton'ga teng. Javob F barobar 800 Newton. Masala tushunarli bo'ldimi aziz o'quvchilar? Barakalla. Keyingi topshirig'imiz. 6 metr sekund tezlik bilan harakatlanayotgan 30 kg massali aravachaga 6 kg yuk qo'yildi. Bunda aravacha tezligi qanchaga kamaydi? Demak, chizmasini chizib olamiz. Aravacha M1 massali aravacha V1 tezlik bilan harakat qilayotgan edi. Unga M2 massali yuk qo'yildi. Demak, e'tibor bergan bo'lsak, M1 massali aravachaga M2 kg yuk qo'yildi. Demak, uning massasi ortdi. Tezligi V2'ga teng. Uning tezligi kamayadi mi yoki ko'payadi mi aziz o'quvchilar? Albatta kamayadi. Demek V2'ni topishimiz lazım. Berilgan V1 barobar 20 metr taqsim sekund, M1 barobar 30 kg, M2 barobar 6 kg topishimiz lazım V2'ni. Formula. Demek impuls saqlanish qonuni formulasidan foydalanamiz. M1 ko'paytirilgan V1 barobar katta M ko'paytirilgan V2. Nima uchun katta M dedim? Chunki bu yerda biz aravacha va yukning massasini birgalikda nazarda tutamiz. Bu yerda biz M ning o'rniga M1 plus M2 ni qo'yamiz va formulalarimizni birlashtirsak, natijada M1 ko'paytirilgan V1 teng qavsni ichida M1 plus M2 ko'paytirilgan V2. V2 ni topamiz. Va berilgan kattaliklarning son qiymatini joyiga qo'yamiz. V2 barobar 20 metr taqsim sekund ko'paytirilgan 30 kg bo'lu 30 kg qo'shuv 6 kg barobar 17 metr taqsim sekundga teng. Demak, aravachaning tezligi 17 metr taqsim sekundga teng bo'ldi.
Masala tushunarli bo'ldimi aziz o'quvchilar? Ana endi mustaqil bajarishingiz uchun sizga beriladigan topshiriqlarni yozib oling. Birinchi topshirig'imiz. Tezligi 40 metr taqsim sekund bo'lgan velosipedning impulsini toping. Velosipedning massasi 100 kg. U haydovchi bilan birgalikda. Ikkinchi topshirig'imiz. Tayanchga osilgan jismga bog'langan ip pastga qarab 20 sekund davomida 80 newton kuch bilan tortib turildi. Jismga ta'sir etgan kuch impulsini toping. 3-chi topshirig'imiz. Sohilda tinch turgan qayiqdan massasi 40 kg bo'lgan odam 8 metr taqsim sekund tezlik bilan sakraganda qayiq 0.4 metr sekund tezlik olgan bo'lsa, qayiqning massasini aniqlang. Va 4-chi topshirig'imiz massasi 0.5 kg bo'lgan topga 0.1 sekund davomida zarb berilganda u 15 metr taqsim sekund tezlik oldi. Top qanday kuch bilan tepilgan? Va oxirgi topshirig'imiz nima uchun muz ustida sirpanib ketganimizda orqaga yiqilamiz? Bu birinchi savol va keyingi savolimiz o'tmishda yurtimizda Qo'qon arava nomi bilan mashhur aravalardan foydalanilgan. Nima uchun ularning g'ildiraklari otning bo'yidan ham baland qilib yasalgan? Aziz o'quvchilar, topshiriqlarni bajarib, fizika fani ustozingizga yuborasiz va olgan bilimlaringizni tekshirib baholaysiz. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. O'quvchilar. Bugungi geometriya darsimizda siz bilan o'tilgan mavzular yuzasidan takrorlash darsini o'tamiz. Bu mavzuda non-anaviy usuldan foydalanamiz. Demak, bu usulning shartlari bilan sizni tushuntirib o'taman. Sizga 10 savol beriladi. 10 savol har bir savolning murakkab va osonligiga qarab foizlarda ballaringizni belgilab borasiz. Demak, 100% olishga harakat qiling. Tayyormisiz? Tayyor bo'lsangiz, boshladik. O'z-o'zini baholash. Birinchi savol. Uchburchakning ichki burchagiga qo'shni bo'lgan burchak nomi qanday? O'ylab ko'rdingizmi? Demak, bu savolimizga 5%. Bundan bilingki, bu juda ham oson savol. Tashqi burchagi. Agar sizda ham xuddi shunday javob bo'lgan bo'lsa, o'zingizga 5% qo'ying. Ikkinchi savolimiz. Yoyiq burchak to'g'ri burchakdan necha gradusga farq qiladi? Bu savolda siz albatta yoyiq burchak haqida va to'g'ri burchak haqida ma'lumotlarga ega bo'lishingiz kerak. Men o'ylaymanki, siz albatta buni juda ham yaxshi o'rgangansiz. Bu savolimizning javobi to'g'ri chiqsa 10% olasiz. Demak, yoyiq burchak va to'g'ri burchaklar orasida 90 gradusgina farq bo'lar ekan. Ya'ni yoyiq burchagimiz 180 gradusga teng, to'g'ri burchagimiz 90 gradusga teng va ularning farqi albatta 90 gradus bo'ladi. Keyingi savolimiz. Ulgurdingizmi? Demak, davom ettiramiz. Tekislikning berilgan nuqtadan bir xil masofada
uzoqlashgan barcha nuqtalarining tutashishidan hosil bo'lgan shakl qanday nomlanadi? Demak, 5%li savol bo'lsa, buning javobi aylana. Navbatdagi. Demak, diqqatingizni jamlang. Chizma asosida berilgan kesmalarni aniqlashingiz kerak. Savolni o'qiyman. Chizmadagi bir nuqtada kesishgan to'g'ri chiziqlar nomini toping. Ya'ni qizil bilan belgilangan to'g'ri chiziqlar. Ahamiyat bering burchaklariga. Burchaklarni teng ikkiga bo'luvchi kesma nima deb atalardi? Albatta bu bisektrisa. Bu savolimiz 10%li edi. Keyingi savolimizni o'qiyman. To'g'ri burchakli uchburchak katetlari teng bo'lsa, u holda uning o'tkir burchaklari necha gradus? Ya'ni ikkita o'tkir burchagi necha gradusdan demoqchi. Bu ham 10%li. Albatta, to'g'ri burchakli uchburchakning ikkita tomoni teng bo'lsa, bunday uchburchaklar teng yonli to'g'ri burchakli teng yonli bo'lgandan keyin uning burchaklarini to'g'ri burchagini ikkiga bo'lsak, albatta 45 gradus kelib chiqadi. Siz bularni daftaringizga albatta qayd qiling. Navbatdagi savol. Qo'shni burchak bisektrisalari qanday joylashgan? Qani o'ylab ko'ringchi, avvalgi darsimizda bu savolning javobini siz bilan o'rgangan edik. Masalalar yechishda juda ham qo'l keladi. Demak, bu savolning javobi perpendikular joylashgan. Ya'ni perpendikular joylashgan to'g'ri chiziqlar 90 gradus ostida kesishadi. Bu savolimizga 5% qo'yasiz. Endi sal murakkabroq masalalarga navbat kel. Demak, chizmaga e'tiboringizni qarating. Chizmada noma'lum x ni toping. Bizning chizmamizda qanday uchburchak chizilgan? To'g'ri burchakli uchburchak. To'g'ri burchakli uchburchak o'tkir burchagining biri 30 gradusga teng. 30 gradus burchak qarshisidagi katetimiz 24 sm. Gipotenuza so'roq, ya'ni x. Buni topish uchun to'g'ri burchakli uchburchak xossalaridan foydalanishimiz kerak. Uning xossalari qanday edi? O'ylab ko'ringchi. Bejizga 10% berilgani yo'q. Diqqat qiling. To'g'ri burchakli uchburchak o'tkir burchagidan biri 30 gradusga teng bo'lsa, uning qarshisidagi katet gipotenuzaning yarmi bilan o'lchanishi kerak. Ya'ni gipotenuzaning yarmi 24 sm bo'ladigan bo'lsa, gipotenuzani o'zi uning 2 barobariga teng. Demak, javobimiz 48 sm ekan. Navbatdagi chizmaga e'tiboringizni qarating. Demak, chizmadagi noma'lum x ni toping. Bu chizmada ikki to'g'ri chiziq paralel va uchinchi kesuvchi to'g'ri chiziq berilgan. Bu to'g'ri chiziq, uchinchi kesuvchi to'g'ri chiziq yordamida burchaklar hosil bo'lgan. Bitta burchagimiz 46 gradus. Ya'ni bitta o'tkir burchagi 46 gradus bo'lsa, x noma'lum burchakni toping. Ahamiyat bersangiz, x burchagimiz o'tmas burchak. Paralel to'g'ri chiziqlarni kesuvchi bilan kesganda hosil bo'lgan burchaklarning xossasidan foydalanasiz. Demak, bu savolimiz 10%lik. O'ylashimcha, siz buning javobini albatta topdingiz. Javobi 134 gradus. Ayrim o'quvchilarda shu o'rinda bir savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. 134 gradus qayerdan keldi? İkkita qo'shni burchak yig'indisi 180 gradus bo'lgandan keyin, demak, 46 graduslik o'tkir burchagimiz bu burchagimiz ham 46 gradus bo'ladi. Ya'ni ichki bir tomonlama burchaklar. Bunda 180 gradusdan 46 gradusni ayirsak, 134 gradus hosil bo'ldi. Sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi vazifani
Başlayınız. Bitti içki burçagiga qo'shni va qolgan ikkita burchagi yig'indisiga teng burchak nomini toping. Yana bir marta o'qiyman. Bitti içki burchagiga qo'shni va qolgan ikkita burchagi yig'indisiga teng burchak nomini toping. 10%li. Demek bu savolimizning cevabı tashqi burchak. Uch burchaklarning xossalarini o'rganganimizda bu mavzuni alohida siz bilan mustahkamlab o'tgan edik. Navbatdagi savolimiz. Yana chizmaga diqqatingizni jamlang. Chizmadagi noma'lum x ni toping. Demek bunda chizmamizga e'tibor berasiz. İki to'g'ri chiziq kesishgan va kesishganda alohida C, A va B, D tomonlar belgilab olingan. C, O teng O, D ga. Bu chizmaga ko'ra. Bizda A, C 15 ga teng bo'lsa, B, D nechiga tengligini siz topishingiz kerak. Foizidan bilingki, bu juda ham oddiy. Buning javobi albatta 15. Chizmadagi noma'lum x ni toping. Demek bu masalani diqqat bilan ishlaymiz. 136 gradus bu tashqi burchak. Uch burchakning tashqi burchagi. Uning ichki burchaklaridan biri 42 gradus ekan. Ikkinchisini topishimiz kerak. Shunday xossa bor edi. Uch burchakning tashqi burchagi unga qo'shni bo'lmagan ikkita ichki burchak yig'indisi birga teng. Demek 136'dan 42 gradusni ayırsak, bizda cevabı gelip çıkadı. Demek cevap 94 gradus. Tushunarli bo'ldi mı? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'tamiz. Demek masalani shartini diqqat bilan o'qiyman. Shu masalaga ozgina sizga yordam beraman va sizga uyga mustahkamlash uchun vazifalar berganda albatta bundan foydalanasiz. Demek sharti bilan tanishing. Uch burchakning eng kichik tomoni 7 santimetrga teng. Qolgan tomonlarining har biri oldingisidan mos ravishda 4 santimetrga katta. Shunday kattalikdagi uch burchak yasash mumkinmi? Demek bu savolga javob berishdan avval biz uch burchakning qolgan ikkita tomonini aniqlab olishimiz kerak va yasash mumkin yoki mumkin emasligini albatta xossalardan foydalanishimiz kerak. Buni diqqat qilamiz. Demak, ahamiyat bering. Bizga uch burchak berildi. A, B, C uch burchak berilgan. Burchak ABC. AB tomon 7 santimetr. BC tomon 4 santimetrga ortiq. Demek bundan AC tomon esa yana 4 santimetrga ortiq. Bunisidan topish kerak. Topish kerak. Uch burchak A, B, C mavjudmi yoki mavjud emasmi? Mavjud yoki mavjud emas. Uch burchak yasash mumkin yoki yasash mumkin emasligini alohida qoidalari bor edi. Agar biz AB tomon A deb oladigan bo'lsak, demak B tomonimiz nima bo'ladi? 7 qo'shilgan 4. Farqi C tomonimiz esa demak 7 ga 4 ni qo'shsak 11 qo'shilgan 4 bo'ldi. Endi yechish
geçiş. A. Tur geting. B. 11 geting. S. 15 geting. Tomonlari bo'yicha uchburchak mavjud yoki mavjud emasligini xossasi bor edi. Bitta tomon, ixtiyoriy bitta tomon, ikkita tomon yig'indisidan katta bo'lishi kerak. Yoki B tomon A qo'shilgan S dan kichik. S tomon A qo'shilgan B dan kichik bo'lishi kerak. Endi ko'ramiz hozir siz bilan. Demek A tomon to'rimiz albatta kichik bo'lar ekan 11 qo'shilgan 15 dan. B imiz 11 albatta kichik bo'lar ekan 4 qo'shilgan 15 dan. 15 imiz esa albatta kichik bo'lar ekan 4 qo'shilgan 11 dan. Demek bu uchala shart bajarilgan bo'lsa ABC uchburchak yasash mumkin. Demek bunday kattalikdagi uchburchagimiz mavjud. Tushunarlimi? Endi siz bilan umumiy ballarimizni jamlab olamiz. Agar sizda 100% dan 85% gacha bal yig'gan bo'lsangiz, siz albatta a'lo baho bilan baholandingiz. Agar 80% dan 75% gacha bal yig'gan bo'lsangiz, siz 4 baho oldingiz. Agar 70% dan 65% gacha bal yig'gan bo'lsangiz, siz albatta o'zingiz ustida ishlashingiz kerak. Sizga bugungi mavzuyimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlar oling. Darslikning 150-betida joylashgan birinchi topshiriq, ya'ni geometrik diktant yozing. Bunda sizga izoh berib o'taman. Nuqtalar o'rnini geometrik terminlar bilan to'ldirasiz. Ikkinchi topshiriq esa xatolarni toping deyilgan. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr. Aziz bolajonlar, ustozlaringiz tomonidan tayyorlangan video darslarni kuzatib boring. Darslaringizni o'z vaqtida bajarib, bilim olishdan to'xtamang. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar va aziz o'quvchilar. Navbatdagi ona tili darsimizni boshlaymiz. Oldingizga daftaringiz va ruchkangizni olib oling. Chunki bugungi darsimiz ijodiy bayonga bag'ishlanadi. Keling siz tayyorgarlik ko'rguningizga qadar men sizga bitta to'rtlik o'qib beraman. Kimda bo'lsa donishu aqlu tamiz, ilm ila xilm ahlini tutgan aziz, sen xatolardan o'zingni tut uzoq, ey o'g'il qiz, oqil esang solgil quloq. Demak, bugun biz siz bilan ijodiy bayon yozamiz. Diqqat bilan meni eshitishga harakat qiling. Aziz o'quvchilar, bayon mavzusini yozib oling. Eng yaxshi dori mavzusida bugungi ijodiy bayonimizni yozishga harakat qilamiz. Diqqat bilan eshiting. Men bayonning matnini o'qib eshittiraman. Eng yaxshi dori. Shunday xastalar bo'ladiki, ularni faqat so'z bilan davolamoq zarur. Abu Ali ibn Sinoning fikriga qaraganda, bemorni dori darmon bilan birga so'z bilan davolagan ham afzal. Chunki so'z shunchalik sir sanoatga ega bir mo'jiza hisoblanadi. Bir og'iz shirin so'z. Siz bu so'zning naqadar umidbaxsh va katta qudratga ega ekanligini his qilganmisiz? Qiziq,
Ba'zan noyob dori darmonlar u zamonaviy meditsina asbob uskunalari ham ojizlik qilib qolganda mana shu bir og'iz so'z bemorga ruhiy dalda jismoniy quvvat bag'ishlaydi. Chunki so'z xoh yaxshi, xoh yomon bo'lsin, avvalo bosh miyaga ta'sir qiladi. Bosh miya esa organizmdagi butun jarayonlarni boshqaradi va nazorat qiladi. Yomon so'z orqali asabiylashganda odamning aft angori o'zgaradi, rangi o'chadi, qo'l va oyoqlari titraydi, quloqqa so'z kirmaydi, faqat yurak urishi tezlashadi. Shu payt kishi o'zini bosib olmasa yomon kasallikka chalinishi ham mumkin. Rivoyat qilishlaricha bir kuni Luqmon hakim ko'chada ketayotgan ekan. Qarasa, sal oldinda borayotgan bir qiz dam badam qon tupurarmish. Hakim qiz uyiga kirib ketgach, uning orqasidan kirib boribdi. Luqmon hakim qizning otasiga: "Qizingiz bedavo dardga uchrabdi. Afsuski, muolajaning iloji yo'q" debdi. Uning bu so'zlarini haligi qiz eshik orqasidan eshitib turgan ekan. Birdan yuragi duk-duk urib, qaltirab, hushidan ketib yiqilibdi. Xullas, shu bir og'iz so'z oqibatida qiz ruhiy dardga giriftor bo'lib olamdan o'tdi. Kunlarning birida qizning otasi Luqmon hakimni uchratib qolibdi. Shunda ota: "Taqsir, qizim bedavo dardga chalinganini qanday bilib edingiz?" deb so'rabdi. "Qizingiz ko'chada keta turib, bot-bot qon tupurganini ko'rib edim," debdi. Bu javobni eshitgan chol shart etib peshonasiga uribdi. "O'sha kuni qizim shotut sharbatini ichgan edi. Qon tupirgani u sharbatdan edi," deb yum-yum yig'labdi. Luqmon hakim ota oldida tiz cho'kib kechirib so'rabdi. Yolvoribdi. Qarangki, so'zning noto'g'ri qo'llanilishi natijasida bir odamning taqdiri noxushlik bilan yakunlanibdi. Aziz o'quvchilar, matnni eshitgan bo'lsangiz, endi tayanch so'zlar bilan tanishib chiqing. Demak, tayanch so'zlar: dori, Abu Ali ibn Sino, yaxshi so'z, qudrat, ruhiy dalda, yomon so'z. Rivoyat: qiz, Luqmon hakim, attang, afsus, voy. Avvalo, yunonlar, dard. Aziz o'quvchilar, ijodiy bayonni yozayotganingizda mustaqil fikrlaringizni qo'shib, unga maqollardan, hikmatli so'zlardan qo'shib yozishingizni so'raymiz va tayanch so'zlarda berilgan so'zlardan ham albatta foydalaning. Matnni chiroyli ifodalashga harakat qiling. Tib ilmining bilimdoni Abu Ali ibn Sino ham giyohlarning foydali xususiyatlari bilan birga so'zning foydali xususiyatlariga ham, gapning foydali xususiyatlariga ham alohida to'xtalib o'tganlar. Ibn Sino bir qancha marotaba odamlarga qarata tig yarasi bitadi, til yarasi bitmaydi degan naqlni keltirib o'tganlar. Keling, endi namuna sifatida sizga quyidagi rejani taqdim qilamiz. Mavzu: eng yaxshi dori. Demak, reja bilan tanishing. Birinchi reja: so'z inson zinati. Ikkinchi reja: yaxshi so'z jon ozig'i. Uchinchi reja: yaxshi so'z mo'jizadir. Siz ushbu rejalardan tashqari ravishda o'zingiz mustaqil reja tuzishga harakat qiling. Aziz o'quvchilar, keling yana bir marta men sizlarga bayonning matnini o'qib eshittiraman. Eng yaxshi dori.
shunday xastalar bo'ladiki, ularni faqat so'z bilan davolamoq zarur. Abu Ali ibn Sinoning fikriga qaraganda, bemorni dori darmon bilan birga so'z bilan davolagan ham afzal, chunki so'z shunchalik sir-sinoatga ega bir mo'jiza hisoblanadi. Bir og'iz shirin so'z siz bu so'zning na qadar umidbaxsh va katta qudratga ega ekanligini his qilganmisiz? Qiziq, ba'zan noyob dori darmonlar u zamonaviy meditsina asbob-uskunalari ham ojizlik qilib qolganda mana shu bir og'iz so'z bemorga ruhiy dalda jismoniy quvvat bag'ishlaydi. Chunki so'z xoh yaxshi xoh yomon bo'lsin, avvalo bosh miyaga ta'sir qiladi. Bosh miya esa organizmdagi butun jarayonlarni boshqaradi va nazorat qiladi. Yomon so'z orqali asabiylashganda odamning aft angori o'zgaradi, rangi o'chadi, qo'l va oyoqlari titraydi, quloqqa so'z kirmaydi, faqat yurak urishi tezlashadi. Shu payt kishi o'zini bosib olmasa, yomon kasallikka chalinishi mumkin. Rivoyat qilishlaricha bir kuni Luqmon hakim ko'chada ketayotgan ekan, qarasa, sal oldinda borayotgan qiz dam-badam qon tiplarmish. Hakim qiz uyiga kirib ketgach, uning orqasidan kiribdi. Luqmon hakim qizning otasiga: "Qizingiz bedavo dardga uchrabdi. Afsuski, muolajaning iloji yo'q", debdi. Uning bu so'zlarini haligi qiz eshik orqasidan eshitib turgan ekan. Birdan yuragi duk-duk urib, qaltirab yiqilibdi va hushidan ketibdi. Xullas, shu bir og'iz so'z oqibatida qiz ruhiy xastalikka chalinibdi va olamdan o'tibdi. Kunlarning birida qizning otasi Luqmon hakimni uchratib qolibdi. Shunda ota: "Taqsir, qizim bedavo dardga chalinganini qanday bilib edingiz?" deb so'rabdi. Shunda Luqmon hakim: "Qizingiz ko'chada keta turib, bot-bot qon tuplaganini ko'rib edim", debdi. Bu javobni eshitgan chol shart etib o'z peshonasiga uribdi va yum-yum yig'labdi. "O'sha kuni qizim shotut sharbatini ichgan edi. Ko'rgan qoningiz shotut sharbatidan bo'lgan." Bu javobni eshitgan hakim tiz cho'kib qizning otasidan kechirim so'rabdi va bir og'iz so'zning mudhish oqibatini o'zini kechira olmas darajaga olib kelganini bilibdi. Aziz o'quvchilar, matnni yana bir marta eshitdingiz. Endi o'zingiz matnni xulosalab, chiroyli mustaqil fikrlaringiz bilan yoritishga harakat qiling. Rejani ham mustaqil ravishda tuzishga harakat qiling. Darsimizning oxirida sizlarga Yusufxos Hojibdan yana bitta to'rtlikni o'qib eshittiraman. Bilimni buyuk, o'quvni ulug' bil. Bu ikkisi tanlangan bandasini ulug'laydi. Zakovat qayerda bo'lsa, ulug'lik bo'ladi. Bilim kimda bo'lsa, buyuklik oladi. Yusufxos Hojib. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi ona tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yozgan bayoningizni albatta ustozingizga jo'natishni unutmang. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Правильная речь ребенка является важнейшим фактором в обучении ребенка в школе. Чем богаче и правильнее речь ребенка, тем больше возможностей познать окружающий мир. Школьник, страдающий нарушением речи,
Это уже серьезная причина для беспокойства родителей. Такие дети часто стесняются выходить, отвечать, стесняются своей речи, на уроках не отвечают, у них появляется чувство неполноценности. Недоразвитие речи часто влияет на такой фактор, на такой процесс, как чтение и письмо. У таких учащихся наблюдается при письме большое количество орфографических и специфических ошибок, которые относятся к нарушениям письменной речи. Родители не всегда слышат своих детей, не всегда слышат их дефект. Некоторые родители считают, что плохо говорящий ребенок сам по себе исправится. Это суждение ошибочно. Чем раньше начать заниматься с детьми по исправлению речи, тем больше будет результат. От отношения родителей к речи ребенка многое зависит. Если родители будут выполнять все требования, систематически заниматься со своим ребенком, то результаты будут положительные. Если ваш ребенок ходит на логопедические занятия, это не значит, что он за одно или за несколько занятий его речь исправится. Это длительный процесс, длительный и зависит от сложности дефекта и от индивидуальной особенности ребенка. Никогда не упрекайте родителя ребенка, что он говорит неправильно. Не понукайте его, не сюсюкайте с ними, а разговаривайте нормальным языком. Систематически, аккуратно вы должны выполнять домашние задания, которые рекомендует логопед. Занятия не должны быть длить не более 15 минут. Старайтесь менять этапы работы. Старайтесь больше использовать игровые формы. При занятии необходимо использовать наглядный материал. Иллюстрации к наглядному материалу должны быть красочными. Выполняя артикуляционные упражнения, надо перед зеркалом. Спина должна быть ровная, тело не напряжено, руки и ноги в спокойном положении. Используйте также упражнения для развития мелкой моторики руки, то есть пальчиковую гимнастику. Доказано, чем раньше начинать работать по развитию мелкой моторики руки, тем больше положительный эффект по развитию речи, по профилактике предупреждения нарушений речи. Учите детей своих слушать, рассуждать и высказывать свои мысли. Не фиксируйте внимание на том, что у него не получается. Если необходимо, покажите своего ребенка врачам-специалистам. Одним из основных факторов успешной работы, конечно же, является поощрение и похвала. Найти золотую середину и не перехваливать ребенка. Самое главное, ребенок должен чувствовать любовь родителей и веру в его силы и в успех. Спасибо за внимание. До встречи в эфире.